Assalomu alaykum aziz do'stlar va obunachilarim. Mana endi YouTube kanalda uchrashib turibmiz. Yerda men Olimjon. Bugun 1 iyun 2022 yil yoshlar kuni. Oxiyamizda yoshlar kuniga katta bayram. Yoshlarimiz mazza qilib bayram qilishyapti. Limpopoda ham juda katta bayram bo'lyapti. Ammo yoshlarimiz shu yerda dam olishyapti. Videorolikni tomosha qilinglar. Universal kanalimga obuna bo'linglar. Like bosinglar. Yana efirda uchrashganimizga xayr sog' omon bo'linglar. Thank you.
Ale jak mam? Thank you.